Rahbariyat, men Oqtoy mahalla raisiman. Maqolatni ko'rib, biz bu inson bilan tanishganimda ko'p bo'lmadi, 4 kun bo'ldi. Menga Rossiyadan Eldar Tohirov kanalidan Shizob degan yigit aytdi, shu xonadon bilan borib qolishing dedi. Men keldim. Mana o'zimiz Jahon tuman hokimi zudlik bilan arabacha bering deb mana iltimos qildi, deb ab qildim. Hozir bu xonadan o'rganib chiqdim men. Jumajon. Uyda 3 ay 4 aydan beri televizor yo'q ekan. Juda katta xarajat qilgan ekan. Hozir mana bitta xonadonni ko'rsataman. Jumadan keling. Mana shu videoni sharh qilaman. Nasta va to'sh qo'yma. Mana shu xona bizniki. Ey xona, yerda mana 3 oy 4 oydan beri bitta uyda televizor degan narsa yo'q ekan. Lekin hokim bobojon bu doskasi, o'sha domlasi kelib mana shu 2 oy o'qitdi. O'sha maktab tarafidan doskalar berilgan edi. Doska foydalanib, doskasi turibdi shu 2 oy o'qitdi uyda. O'qituvchilar 100% yordam qildi. Ha, keldi o'qitdi. Shu endi qizim yotib qolgandan beri shu yerga o'qitdi. Mana shu Bu yerda stenkamiz bor edi, stenkani ham sotib berardik. Bu yerda katta stenka bor edi. Buni ham sotdik, o'ylaymizchi. Endi rahbariyat mana o'zimizni ahvolimiz. Jumajonni o'zingizga qaratib oling. Hurmatli Tura bobolar, men o'zim ishga o'tganimga 20 kun bo'ldi, mahalla raisi bo'lib, o'sha xalqim uchun prezidentimizning qaroriga binoan xalqni rozi qilish Prezidentimiz qarori deb mana yugurib el uchun xalqim uchun yuribman. Lekin bu hudud aramizda 30 km masofamiz bor. Da YouTube'ga chiqqan ekan muammosi bo'yicha men chidayolmay O'zbekiston fuqarosi men keldim. Lekin hozir 10 million
bo'lsa, bartaraf bo'ladi ekan. Qurmonda turoba bog'liq, Zarqon tuman hokim bo'lamiz. Sizlardan o'tinib so'rayman, mana shu xonadonga yordam beringizlar. Hozir ahvol mana shu jiddiy ekan, lekin Zarqon tuman hokim bo'lamiz. Qo'l ostingizga ishongan vakillaringizga ham ishonmang. Vakillaringiz men mahalla bo'layotgan bo'lsa, mana o'z holatim, mana o'zim kelib shu xonadon bilan tanishib chiqdim. Haqiqatdan ham 3 oydan beri tirbizlar yo'q. Oilaviy sharoitda mana shu farzand edi. Ancha xarajat qilib, ancha bu yerda 3 ta yashaymiz, xo'jalik. 3 ta xo'jalik yashaymiz, dagi ukamdan kelinimizniki, dagi bu 2 xona meniki. Bu yerda yana 2 xona bo'g'ri momo yashaydi, o'rta momo yashaydi. Mana shu ahvolga tushib qoldik, endi hozircha endi hali yana jam 3 marta operatsiyasi bordi. Yana nasib bo'lsa mana rahbariyatlarimiz bilan ko'rib turibdi, nasib bo'lsa ko'radi ham, nasib bo'lsa yordam qiladi deb umiddaman. Komiljon, aslida farzandingiz yaxshi o'qisin. Nasib bo'lsin. Nasib bo'lsa mana rahbariyatimiz ham mana ko'p rahbarlar endi rahbarlarga maqtov informatsiya beradi. Siz masalan bloger o'qigan ekansiz, sizning birovda yarimga bir sal muammoni ko'tarib yomon ko'ringan bo'lishingiz mumkin. Hokim boboga notori gap borgan bo'lishi mumkin. Albatta shu. Hozir mana hokim bobo mana o'z holati mana YouTube da ham olib chiqyapti. Biz nasib bo'lsa ekranga bo'ladi. Vaziyat shunday bo'lyapti. Vaziyat men o'sha o'zimni blogerlik qilyapmanda shu elektr energiyasi shu xalq muammosini olib chiqaman. Lekin shu viloyat hokimligida ijro bo'limi boshlig'i bor. Bahodir aka Doniyor degan xodim. O'sha xodim elektr energiyasi moddiy yordam hamda mahalla jamg'armasi bo'yicha bor tushgan shikoyatni Jabon tuman tibbiyot birlashmasiga yo'naltirganda, lekin u muammolar ularning vakolatiga kirmaydi. Men o'sha narsani yoritgandan keyin o'sha Bahodir aka Doniyor meni yomon ko'rib qoldi. Shu inson hozir mana shu moddiy yordam berilishida, shu inson shu qizim davolanishida hozirroq shu to'siq vazifasini bajaryapti. To'g'ri ma'lumotlar beryapti viloyat hokimimizga. Lekin men bilaman, viloyat hokimimiz yaxshi inson. Hozir viloyat hokimimizni ko'rib bilib o'tiribman, ko'p sizga o'xshagan xonadonga ko'plarga yordam qilyapti. Nasib bo'lsa sizga ham yordam qiladi. Sizga endi Komiljon ishingizdan omad, nasib bo'lsa deyarli yaxshi bo'ladi. Sizlarga ham rahmat. Chuqurtaga shuncha mana xodimlaringizdan kelib yo'qlab keldingiz. Men yana bitta narsani yana qaytadan aytib o'tmoqchiman. Mana shu yerdan 300 metr narida o'zimiz mahalla raisimiz faoliyat yuritadi. Biror marta mana shu 3 oydan beri biror marta kelib bir yordam berib, yo biz uni yordamiga masalan xo'p muhtoj emasmiz. O'sha vaqtda bir kelib bir og'iz bizdan nima yordam deb agar biz ko'ngil uchramaysa xursand bo'lardik. Mana sizlar 30 km masofadan kelyapsizlar, shuncha yo'qlab. Nahotki deyman o'zimiz mahrayslarimiz shunchalik bo'lib. Bunga o'zini vasvasiga yondashmaydi. Endi Komiljon meni bitta fikrim bugun hokimiyatga boshqa muammo bilan kelgandi. Men aytdim shunday ahvol deb o'ydim, arabacha kerak ekan deb o'ydim. Olib boring deb men sizni xonadoningizga hokimiyatingizga jo'natdim. Rahmat. Jarqon tuman hokimi Bahodir aka Abduqayimovichga ham rahmat. Mana shuncha shu nogiron arabachasini berib sizni yuborgani uchun o'ziga ham albatta rahmatimizni yetkazamiz. Endi hokim bobojon endi 10 million pul deyapti. Ahvol og'ir. Shu iltimos men o'zingizni xodimingiz, mahalla raisingizman. Aslında beni okulatımda bir yer kermeydi. Ben 30 kilometre uzaklanmam. Yaşar insan bile adam gireydik. Şu kızalaktı biz yakışıklaydık. Kurdum, aşılarını kolaydı. Lekin arabaçanı koyup bana tırla kızım. Şu da kusum oldu. O da kolaysa nasip olsa bana 10 milyon pul yetken eken. Eğer şu mamanı hem çeçip girseniz bana şu konudan ancak kursant kinalmaydı. Bana yaş güdağımız nasip olsa yakışıklıydı. Ham yaxshi bo'lib ketsin. Biz xudodan shuni tilaymiz.